Arkadaşlar, sizlar bilan biz DLC 001 kanali. Bugun biz do'stim bilan ulanib anavi DLC o'ynaymiz. Yetti bos. 1 2 3 bos. Ulansin endi. Ana biz kiryapmiz. Bu Barcelona meni kanali, Real Madrid u. Bugun Barca Real ko'ramiz. Ketdi. Top undan boshlandi va ketdi o'yin. Voy, вообще qattiq o'ynayapti. Biz to'p qo'yamiz. Pas, pas, pas. И Trezeguet, De Paul, Pedri, Pedri. Qizil, qizil, bu qizil. Ye, sariq. Pas, pas, pas. Voy, voy, berib qo'ydik-ku. Yugur, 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 yugur. Yugur, chop, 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 chop. Voy. Qotyapti-ku bu o'yin. Ketdi. Fortasi ushlab qoldi. Amma ham 50 ming berdi. Masubekka pullarim qoldi. Biz sen gapirmayapmiz, biz video olyapmiz. Ha? Dabdala qilding. Buni o'ynama. Video o'chirasan. Biz qancha video olayotgandik. Nima o'zimni akkauntimda bermaysiz ko'pga? O'zing gapirasan? Nima gapiraman? Erkak biza o'zing kanalingda o'zing gapirasan. Kut, gapirasan, men bilmayman. Chiqarib yubor. Videoni o'chirding? Yo'q, boshlanyapti. Boshidan bosdi.